Ko'pchilik bintoramidni bintorash kerak, zarba berayotganda. O'shanda kislarimiz og'rib qoladi. Lekin kislani tayyorlash uchun, pishirishimiz uchun ko'proq kistaji mana qilishimiz kerak mana. Kisni qo'yamiz, to'g'ri, qiyin bo'ladi. Boshda qiyin bo'ldimi, tizzani tushirib olamiz, razmenga qilinglar. Keyin tizzani ko'tarib qilinglar. Xuddi shu. Undan keyin sekin o'xshatib qo'llarni ishlatib. Bu narsa effekti juda katta. Zarba bergan uncha-munchaga qo'limiz qayilib ketmasligi uchun va zarbalarda travma olmaymiz.